Xitoy rasmiylari koronavirus ilk tarqagan payti haqiqatni yashirgan va dalillarini yo'qotganmi? Xitoylik olimga ko'ra, buning ehtimoli katta. Uxanda virus qanday odamga o'tgani va tarqalganini tekshirgan professor mahalliy amaldorlar haqiqatni berkitganiga ishonishini aytdi. Professor Yuan ilk koronavirus hollarini o'rgangan va tashxis qo'ygan. Uning ishonishicha, birinchi paytlari hatto virus dalillari atay yo'q qilingan bo'lishi mumkin. Deylik, tekshiruvchilar borgunicha virus chiqqan Uxan bozori tozalanib, koronavirus izlari yo'qotilgan. Uning qayerdan va qanday qilib odamlarga o'tganini topish imkoni ham yo'qqa chiqqan. Birinchi paytlari virusga qarshi choralar ham sekin kechgan deb ishoniladi. Yangi virus haqida bong urgan shifokorlar esa hatto jazolangan. Masalan, ulardan biri Uxanlik doktor Li. U keyinroq o'zi ham koronavirus yuqtirdi va olamdan o'tdi. Xitoy koronavirus tarqalgan paytlar yetarlicha javob chorasi ko'rmagan va haqiqatni yashirgan degan xalqaro tanqidlar yangraydi. Biroq Pekin bu ayblovlarni rad etib keladi. Xitoylik olimning so'nggi fikri esa bir narsani anglatadi. Xitoyda hech bo'lmaganda Uxanda mahalliy rasmiylar virus haqidagi haqiqatlarni yashirishga urinishgan bo'lishi mumkin.